keyin bilsam u meni sotib olgan ekan. Meni chaqirgan opa esa mama Roza ekan. Dachada meni 4-5 ta o'rtog'i bilan zo'rlashdi. Azamat degan odamga u ham meni yana sotib yuboribdi. U odam meni uyiga olib ketib, 2 oy davomida majburlab, zo'rlab yashadi. Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz uchun qisqacha foydali reklama. Aziz vatandoshlar, har biringizlarning uylarida internet provayderi bor. Sizlarga hozirma Domru internet provayderini taklif qilmoqchiman. Qulaylik taraflarini bir ichib ko'ring. Uylarga kelib, bepul ustanovka qilib beradi va birinchi oyiga faqatgina 1 rubl pul to'laysizlar. Bu juda ham qulay. Tekin 1 rubl. Ishonmasanglar, ссылка bo'yicha o'tasizlar. Opisaniyada ссылка bor. Kirib registratsiya qilsanglar, o'zlari sizlarga telefon qiladi, aloqaga chiqadi. Domru internet provayderi Rossiyada top 3 likka kiradi. Bemalol kirasizlar, ссылка bo'yicha o'tasizlar. Registratsiya qilasizlar, sizlarga o'zlari qayt telefon qiladi, bepul kelib uylarga o'rnatib beradi. Shu bilan bir qatorda birinchi oyligiga 1 rubl pul to'laysizlar. Ishonmasanglar, tekshirib ko'ringlar. Internet prosta O'zgalar aybiga tetik nazar sol. O'z aybingni ko'rganda ulardan ibrat ol. Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan yana men Soliha. Biz doimo kuch birlikda deb kelganmiz, lekin hozirgi ko'rsatadigan video roligimiz umuman buni aksidir. Biz hammamiz chet el davlatiga pul ishlagani, oila boqqani chiqamiz. Lekin bir-birimizga yordam bermasdan bu qiladigan ishimiz menimcha bu umuman noto'g'ri. Keling, hozir video roligini ko'rib chiqib, o'z fikrimizni kommentariyada yozib qoldiraylik. Keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Rustam aka, video jo'natdi deysiz, mana men jo'natayapman. Men 2-sentyabr kuni O'zbekistondan Rossiyaga kirib keldim. 3-sentyabr kuni Chexovga Zarina pa degan ayol qo'liga meni taksichi tashab ketdi. Men u Zarina pa bilan O'zbekistonda paytim. Meni shakar zavodga joylashtirib qo'yishini, yotoqlari hamma narsasi joydaligini, oyiga 400-500 dollar pul to'lashligini aytgan edi. Shu sababli men kelgan edim. 3-chi kuni abitdan keyin soat 3-4larda Zarina pani oldiga keldim. Va 4-chi kuni ertalab meni soat 9:10larda pastda mashina kutib turganligini, u mashina meni shakar zavodga borib ishni ko'rsatib, hujjatlarda to'g'rilab berishligini aytgandi. Keyin borib meni mashinaga o'tirdim. Mashina desam Buxorolik ismi Sobir degan odam ekan. Keyin bilsam u meni sotib olgan ekan, meni chaqirgan opa esa mama Roza ekan. O'sha kuni odam meni olib ketib 4-5 ta o'rtog'i bilan dachaga olib ketib, dachada meni 4-5 ta o'rtog'i bilan zo'rlashdi. Shundan so'ng 5-chi kuni ertalab esa o'sha odamni yana bir o'rtog'i ismi Azamat, 82-yil Azamat degan odamga u ham meni yana sotib yuboribdi. U odam meni uyiga olib ketib, 2 oy davomida majburlab, zo'rlab yashadi. Ilojim yo'q edi, hech qanaqasiga u uydan qochib chiqib ketolmas edim. Chunki domga borib ustimdan qulflab ketar edi. Bir 5-chi kuni men ilojini qilib amallab uydan qochib chiqdim. 3 kun o'rmonlar ichida yurib ko'rdim. O'zbek odamni
sotib olgan odam hozirda meni qidirib yurgan ekan. Sizlardan iltimos, menga yordam berishingizni so'rayman. Qiynalib ketdim. Mana aziz yurtdoshlar, videorolikni ham ko'rib o'tdik. Qarang, ayol kishi boshi bilan qanchalar qiynalgan, qanchalar soddalik qilgan. O'ylaymanki, bunaqa muammo bilan qiynalayotgan ayollarimiz juda ham ko'p. Agarda sizda ham shunaqa muammo bo'lsa, Telegram raqamimizni yozib qoldiramiz, murojaat qilishingiz mumkin. Qo'ldan kelguncha yordam beramiz. Avvalambor hech qaysi musofirning boshiga bunday kunlar tushmasin. Opa-singillar, aka-ukalar, ogoh bo'lishingizni so'rab qolamiz. Ogohlik bu davr talabidir. Sizlar bilan Soliha bo'ldi. O'zingizni asrang. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr. Olib turing. Keyin mana shunaqa joylarimni kesib-kesib qo'yaman. Rahmonov Production Sankt-Peterburg shahrida barcha turdagi video va foto xizmatlarini taklif etadi. Turka formatda ssenariy asosida klip, to'y, love story, tug'ilgan kun, fotoalbom va reklama roliklarini tasvirga olish hamda sifatli montaj ishlarida yaqindan yordam beramiz. Murojaat uchun telefonlar. Rahmonov Production. Yodingizdagi yorqin lahzalar.